Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari, agarda siz kanalimizda mehmon bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling va ushbu video tarqalishi hamda do'stlaringiz ham manfaatdor bo'lishlari uchun videoga like bosib, do'stlaringizga yuborishni unutmang. O'zingiz va yaqin insonlaringizni sog'lig'iga befarq bo'lmang. Agar siz gijja va meda qurtlarini yo'qotib, 10-15 kiloga semirmoqchi bo'lsangiz, tanadagi oq dog' va psoriazni yo'qotmoqchi bo'lsangiz, 100% soch soqol chiqarmoqchi bo'lsangiz, qorinlarni yo'qotib press chiqarmoqchi yoki bir oyda 10 kiloga ozmoqchi bo'lsangiz, Saf Savdoga murojaat qiling. Mahsulotlarimiz kafolatga ega. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mo'jizalari. Alloh yer yuziga ko'plab payg'ambarlar yubordi. Buni ko'pimiz bilamiz. Hatto Qur'oni Karimda biz har bir qavmga rasul jo'natdik deyilgan. Odam bolasi esa ba'zi payg'ambarlarga iymon keltirib, ba'zilari uni yolg'onga chiqargan. Misol uchun payg'ambarlardan mo'jiza ko'rsatishni so'rashgan. Payg'ambarlar Allohni izni ila mo'jiza ko'rsatgach, johil odamlar "Qa, bu sehrdan boshqa narsa emas" deyishgan. Xuddi shunday Nabi sallallohu alayhi va sallamdan arablar mo'jiza ko'rsatishini so'rashgan. Rivoyatlarda keladi. Rasululloh bir beduin arabni iymonga da'vat etganida u shunday degan: "Seni rasulligingga kim ishonadi?" Shunda Rasululloh sahrodagi bir daraxtga qarab, "Allohning izni ila kel bu yerga" degach, daraxt o'z joyidan turib kelgan va shunday degan: "Men guvohlik beraman. Allohdan boshqa iloh yo'qdir va Muhammad uning rasulidir" deb so'ng o'z joyiga borib o'tirgan. Shunda bu beduin arab iymon keltirgan ekan. Ammo qalbi muhrlangan insonlarga minglab mo'jiza ko'rsatilsa-da, ular iymon keltirishmagan. Misol uchun Makka mushriklari: "Ey Muhammad, agarda sen yerdan osmonga qadar bir narvon paydo qilsang, so'ng osmonga chiqib tussang ham biz senga ishonmaymiz" deyishgan. Boshqa payg'ambarlar hayotida ham xuddi shunday voqealar sodir bo'lgan. Misol uchun Iso alayhissalomning qavmi, ya'ni yahudiylar, Iso alayhissalomning 900 yil oldin vafot etgan bir inson mozoriga olib borishib, "Agarda sen payg'ambar bo'lsang, qani shu odamni tiriltirib berchi" deyishdi. Iso alayhissalom Alloh izni ila bu odamni qabrdan turg'izdi. Shunda ham odamlar Iso alayhissalomning payg'ambarligiga ishonishmagan edilar.